shunday katta boylikni payg'ambarlar o'zlarining ummatlariga, avlodlariga qo'yib ketgan katta boylikni biz ham qo'yib vasiyat qilib shularni yetkazishligimizga Alloh subhanahu va taolo hammamizni qodir qilsin. Allohu akbar. Bir kishining haqqida Alloh robbil alamin dunyoda men buni tanladim, risolat bilan tanladim, imomat bilan tanladim deb guvohlik bergan bo'lsa, bizlar ko'p yaxshi ishlarni qilamiz, lekin bu yaxshi ishlarning birdaniga egalarini komil insonlar bo'lishligini esdan chiqarib qo'yishligimiz bilan qilgan yaxshi ishimiz bu vayron bo'lib ketib qolishligi mumkin birodarlar. O'lim hozir bo'lgan soatda qalblarni mashg'ul qilgan masala nima edi? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. قرآن كريم دان bo'layotgan darsimiz Ibrohim alayhissalom va Ismoil alayhissalomning Ka'bai Muazzamaning poydevorlarini tiklashayotib Alloh subhanahu va taologa sig'inib bu amalning qabul qilishligini va o'zlarining ibodat o'rinlarini ko'rsatishligini, shu bilan birga tavbalarining qabul bo'lishligini Alloh subhanahu va taolodan yana iltijo qilib, Xudoyo bu millatdan, ya'ni o'zlarining avlodlaridan islom millatini yuborishligini va bu islom millatiga o'zlaridan bo'lgan bir payg'ambarning jo'natilishligini, u payg'ambarning sifatlarining ba'zilari Allohning kitobini tilovat qilib beradigan, Allohning kitobini ta'lim beradigan va shu bilan birga hikmatni ta'lim beradigan payg'ambar jo'natishligini Ka'bai Muazzamaning poydevorlarini tiklab iltijo qilib duo qilingan o'ringa kelgan edik. Ana bir yaxshi ishni qilinayotgan vaqtda faqat inson o'zining fikrini shu yaxshi ishni bo'layotganligiga cheklab qo'ymasdan bu ishning o'zini yarovlik egalarini ham Alloh subhanahu va taolo o'zi jo'natishligini, bu qilinayotgan yaxshi ishning asosiy egalari bo'lishligiga iltijo qilinishligi ham shu Ibrohim, Ismoil alayhissalomlarning duolaridan bizga ma'lum bo'lib turibdi. Bizlar ko'p yaxshi ishlarni qilamiz, lekin bu yaxshi ishlarning birdaniga egalarini komil insonlar bo'lishligini esdan chiqarib qo'yishligimiz bilan qilgan yaxshi ishimiz bu vayron bo'lib ketib qolishligi mumkin birodarlar. Ana Alloh subhanahu va taolo Ibrohim alayhissalomning qanchalik Allohni diniga o'zlarining muqayyat qilganligini bayon qilib va bu Ibrohim alayhissalomning dinidan yuz o'girgan odamlar faqat o'zlarini nodon sanaganligi, o'zlarining nodonligini isbotlagan, o'ziga zulm qilgan insonlargina ekanligini bayon qilyapti. Millati Ibrohimdan, ya'ni Ibrohim alayhissalomning dinidan bosh tortgan insonlar, bosh tortgan kimsalar bular faqat o'zlarini nodonligini isbotlaganlar va o'zlariga zulm qilgan kimsalardir. Alloh subhanahu va taolo Ibrohim alayhissalomni dunyoda o'zining tanlagan bandalari safidan qilganligini bayon qilyapti va hamda oxiratda solihlar jumlasidan ekanligiga guvohlik beryapti. Bir kishining haqqida Alloh robbil alamin dunyoda men buni tanladim, risolat bilan tanladim, imomat bilan tanladim deb guvohlik bergan bo'lsa,
va oxiratda solihlar jumlasidan ekanligiga guvohlik bersa, bu odamning nihoyat darajada pok inson ekanligi ma'lum bo'ladi. Ana Ibrohim alayhissalomga Rabbi, ya'ni tarbiyat kunandasi aytgan vaqtni yodingizga oling, esling ey Muhammad alayhissalom. Rabbi Ibrohim alayhissalomga aslim dedi. Allohning hukmiga taslim bo'ling degan buyruq qilganda Ibrohim alayhissalom to'xtalmasdan, ikkilanmasdan aslamtu li robbil alamin. Butun olamning tarbiyat kunandasiga hukmiga taslim bo'ldim dedilar. Mana Ibrohim alayhissalomning dini. Ochiq xolis islom. Bani Isroil o'zlarining Yahudiylar, boshqa ahli kitoblar Ibrohim alayhissalomning diniga mansubman deyishadi. Mana Ibrohim alayhissalomning dini xolis, ochiq islom dini. Ibrohim alayhissalom bu millat, ya'ni dinni faqat o'zlarigagina kifoyalanmadilar. O'zlarining muslim bo'lishlari bilan kifoyalanib qolmasdan o'zlarining avlodlariga ham bu millati Ibrohim, ya'ni dini Ibrohimni qo'yib ketdilar alayhissalom va zurriyotlarida vasiyat qilib qo'ydilar. Ibrohim alayhissalom o'zlarining avlodlariga vasiyat qildilar shu millatda, ya'ni dinda bo'lishlikni, xuddi Yaqub alayhissalom avlodlariga vasiyat qilgandek. Yaqub alayhissalom, ya'ni Bani Isroilning otasi, Isroil ya'ni. Bani Isroil demak islomni qabul qilishlari kerak edi bular, agar o'zlarining bobolarini, ajdodlarining vasiyatlariga quloq solsa. Va vasso biha Ibrohimu banihi va Yaqub. Ibrohim alayhissalom bu millatni, ya'ni dinni vasiyat qildilar avlodlariga va Yaqub alayhissalom ham vasiyat qildilar. Vasiyatlari nima edi? Vasiyatlari ya baniya innalloha astafa lakumuddina. Ey avlodlarim, Alloh sizlarga ad-dina aliflom bilan keltirilyapti, islom dinini sizlarga tanladi. Sizlarga islomni din bo'lishligini tanladi. Astaizu billah innad-dina indallohil islam. Allohning huzuridagi din islom dinidir ana. Sizlarga islomni din bo'lishligini tanladi. Bu Allohning sizlarga tanlaganligi. Insonga Alloh subhanahu va taolo bir yo'lni tanlagan bo'lsa, eng oxirgi shukr qilishligi, buni to'xtalmasdan, ikkilanmasdan qabul qilishligi kerak edi. Bu omonat bo'ldi sizlarga islom dini. Bu dinni Alloh sizlarga tanladi. Yerni tark qilib ketayotgan vaqtingizlarda ham bu narsa sizlarda saqlangan bo'lishligi kerak deb vasiyat qildilar. Fala tamutunna illa va antum muslimun. Olamdan ketayotgan vaqtingizlarda Allohning hukmiga taslim bo'lgan holatdagina ketinglar deb vasiyat qildilar. Alloh subhanahu va taolo yana Yaqub alayhissalomning avlodlariga qilgan vasiyatlarini alohida keltirilyaptiki, chunki Bani Isroil buning eng otalari Yaqub alayhissalom edi. Yaqub alayhissalom Isroil deb ataladi. Isroilning avlodi degani Bani Isroil, mana aytib o'tyapmiz. Shuning uchun bu yerda Yaqub alayhissalomning vasiyatlarini alohida keltirilayotgan bo'lsa kerak. Astaizu billah am kuntum shuhada'a iz hazara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka va ilaha abaika Ibrohim va Ismoil va Ishaq ilaha wahidan va nahnu lahu muslimun. Alloh subhanahu va taolo Yaqub alayhissalomga o'lim hozir bo'lgan vaqtni tasvirlab xuddi ko'z oldimizga olib kelib qo'yyapti. Bormi deylar sizlar Yaqub alayhissalomga o'lim hozir bo'lganda? Inson o'lim hozir bo'lganda endi uning hamma narsa esdan chiqadi.
u o'linmasligi uni butun vaqtini, xayolini egallaydi. Yaqub alayhissalomga o'lim hozir bo'lgan vaqtda bormi deylar, deyapti Alloh taolo. U kishi o'lim hozir bo'lgan soatda qalblarini mashg'ul qilgan masala nima edi? O'lim masligida turganlarida qalblarini mashg'ul qilib egallagan masala nima edi? U kishi o'zlarining avlodlariga qo'yib ketayotgan narsa nima edi? Buni shunday og'ir ahvollarida esdan chiqarmagan narsa bu meros nima edi? Iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Avlodlariga aytdilarki, ey avlodlarim, mendan keyin nimaga ibodat qilasizlar dedi. Shuni aytinglar, men xotirjam ketay dedilar. U kishi falon narsa falonchiga, falon narsa pistonchiga demadilar. Mendan keyin nimaga ibodat qilasizlar dedilar. Avlodlari aytishlarki, sizni ma'budingizga va ajdodlaringiz bo'lgan Ibrohim, Ismoil, Ishoq alayhimussalomlarning ma'budiga, ya'ni yagona ma'budga ibodat qilamiz. Biz yagona ma'budning hukmiga taslim bo'luvchilarmiz, deb otalarini xotirjam qilishdilar birodarlarini. Ota shunday o'zining mas'uliyatini his qilmoqligi kerakki, hatto jon taslim qilayotgan vaqtda ham o'zining avlodini islom hayotida qolishligi esdan chiqmasligi kerak. Bu narsa biz salomatligimiz, xotirjamligimiz vaqtida biz unutyapmiz bu narsani. Alloh subhanahu va taolo bizni Yaqub alayhissalomga o'lim hozir bo'lgan vaqtni ko'z oldimizga olib kelib, sizlar Yaqub alayhissalomga o'lim hozir bo'lganda bormidinglar? U kishi avlodlariga nima narsa qo'yib ketganligini, nima narsani vasiyat qilib ketganligini guvohi bo'lganmisizlar? U kishi tugalmas, eng olamdagi qiymatbaho bo'lgan aqida merosini qo'yib ketdilar. Ana musulmon kishi o'zining xonadonida kelajakda ham islom qolishligining tashvishi, hatto o'linmasligining og'ir ahvoli ham esdan chiqarmasligi kerak. Mana bu boylik eng farzand uchun katta bir qo'yib ketilayotgan katta boylikdir mana. Payg'ambarlar o'zlarining avlodlariga mol davlat, oltin kumushlarni qo'yib ketishganlari yo'q. Ular tugalmas eng qiymatbaho bo'lgan shariat aqidasini qo'yib ketishdilar mana. Ulug' xonadonlar ham o'zlarining otalaridan qolgan shariat ilmlarini farzandlariga vasiyat qilib qo'yib ketishlari kerak edi. Hozirgi vaqtda biz aksincha o'zlarimizning o'tgan ajdodlarimiz bilan faxrlanamiz. Biz xijolat bo'lishligimiz kerak. Chunki otalarimiz, bobolarimizni so'ralsa, ular alloma, olim, xalqlarni to'g'ri yo'lga yetalagan kishilar, biz bo'lsa hech qanday shariat ilmidan bexabar qolganligimiz uchun bobolarimiz so'ralganda xijolatlik olishligi kerak bizlarni. Chunki shunday katta olimlarning farzandi bo'la turib, shariatdan bexabar qolganligini aytishlikdan xijolat bo'lib tortinmoqligimiz kerak. Ana bu va shu bilan birga o'zimiz shariatni bilib, o'zimizning avlodimizga eng qiymatbaho bo'lgan aqidani shunday tushuntirib vasiyat qilishligimiz kerakki, jon taslim qilayotgan vaqtimizda ham qalbimizni mashg'ul qilgan masala shu bo'lmoqligi kerak. Alloh subhanahu va taolo, sizlar bormidinglar Yaqub alayhissalomga o'lim hozir bo'lganda bu kishi nima vasiyat qilganligini eshitganmisizlar deganligi bizga aytilyapti bu narsalarda. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat va alayha maktasabat va la tusaluna amma kanu ya'malun. Mana o'tgan ummat, millatlar shu. Ular agar bir yaxshi ish qilishgan bo'lsalar, uning foydasi o'zlariga. Agar bir zarar ish qilgan bo'lsa,
ham zarari o'zlariga, sizlarga ham yaxshi ish qilgan bo'lsanglar, yaxshiligi o'zingizlarga. Demak, sizlar da'vatni xalqqa yetkizgan bo'lsanglar, xalqqa, avlodlarga avvalda yetkizib, to o'lim masligi ham sizlarni bu masalani aytishlikdan mashg'ul qila olmagan bo'lsa, endi ular sizlarning vasiyatinglarni qabul qilishmagan bo'lsa, ular qilgan yomon amallardan sizlar mas'ul bo'lmaysizlar, deyapti Alloh taolo. Mana o'tgan ummatlarning yashagan hayoti, ular o'zlarining avlodlariga qanchalik qattiq bir vasiyatda, aqida vasiyatida qanchalik turganligi, shunchalik sizlar ham mahkam turib shunday vasiyatlarni esdan chiqarmasanglar, u vasiyatinglarni qabul qilmasa, sizlar ular qilgan amalga javobgar bo'lmaysizlar, deyapti Alloh taolo. Alloh subhanahu va taolo bizlarni ham o'zimizni avlodimizga shunday katta boylikni, payg'ambarlar o'zlarining ummatlariga, avlodlariga qo'yib ketgan katta boylikni biz ham qo'yib vasiyat qilib shularni yetkazishligimizga Alloh subhanahu va taolo hammamizni qodir qilsin. Alloh bir kishi bir safarga ketayotgan ekan, duo qilsinlar deb nima qildilar. Alloh taolo safarini bexatar qilsin. Shu yerdagi o'zini diniga zarar yetkazadigan fitnalardan Alloh o'zi saqlasin mana. Allohu akbar. Billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. yuqoridagi oyatlarda ham ko'p bayon qilib tushuntirdik. Yahudiylar o'zgalarni yahudiy bo'linglar, shunda sizlar to'g'ri yo'lni topgan bo'lasizlar, deyishadi. Nasorolar o'zga odamlarni nasoro bo'linglar, shunda sizlar to'g'ri yo'lni topgan bo'lasizlar, deb targ'ib qilishardilar. Dunyoda odamlar har qancha adashgan bo'lishsalar ham o'zlarini adashgan deb hisoblashmaydilar. Odamlar o'zlarining doim topgan yo'llarini to'g'ri deb e'tiqod qilishadi. Bu hamma millatga mansub bo'lgan bir tushunchadir. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo yo'lni, hayot yo'lini odamlarning ixtiyoriga bermadi. Hayotning yo'lini odamlar ixtiyoriga berilganda ular birinchidan ularning ma'rifatlari cheklangan, ularning bir zamonnigina ko'ra olishadilar, yo o'zlarining yashayotgan yerlarini tushunishadilar, atrofdagi o'rinlarni tushunishmaydilar. Shu bilan birga o'zlarining oilalari yoinki qarindosh urug'lari yoinki o'zining millatigina hisobda bo'ladi. Shu bilan birga yana havoyi nafsi undan chetda turmaydi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo hayotni yo'lini odamlarning ixtiyoriga bermadida, islomni bizlarga ixtiyor qildi. Hayotimizni yo'li bo'lishligi uchun. Mana yahudiylar ham o'zlarini to'g'ri yo'lda deydi. Nasorolar ham o'zlarini to'g'ri yo'lda deyishadi. Vaholanki, janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olib kelgan yo'lga kofir bo'lishib turib mana. Mana Qur'oni Karim shu haqiqatni bayon qilib, yahudiylar bilan nasorolarning so'zlarini bir o'ringa olib kelinyapti. O'zi asli yahudiylar aytishdiki, yahudiy bo'linglar, shunda hidoyatlanasizlar. Nasorolar aytishdiki,
nasoro bo'linglar, shunda hidoyatlanasizlar deb aytishdi mana. Alloh subhanahu va taolo ularning bu so'ziga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga farmon berib, ayting, biz noto'g'ri yo'llardan haq yo'lga burilgan Ibrohim alayhissalomning millati, ya'ni diniga ergashamiz deb e'lon qiling. Agar siz bularga biz haq yo'lga burilgan Ibrohim alayhissalomning millati, ya'ni diniga biz ergashamiz desiz, ular ham da'vo qilishadilarki, Ibrohim alayhissalomni yo'lida biz ketyapmiz deb da'vo qilishadi. Ularga siz xitoban va ma kana minal mushrikin, Ibrohim alayhissalom mushrik emas edi sizlarga o'xshagan deng. Ana dunyoda har bir kishilar biz bu mazhabga mansubmiz, u mazhabga mansubmiz deb hammalari da'vo qilishadi. Lekin agar shu hozir mazhab boshliqlari bo'lganda, ular albatta ularga ergashmagan bo'lardi. Chunki ular hozirgi odamlar aytayotgan so'zlarni aytgan kishilar emas edi ular. Wa ma kana minal mushrikin, Ibrohim alayhissalom mushrik emas edi sizlarga o'xshagan. Sizlar demak Ibrohim alayhissalomning yo'lida ketyapmiz deb da'vo qilmaysizlar. Qur'oni Karimda astaizu billah Alloh subhanahu va taoloning shahodati bilan ma kana ibrohimu yahudiyan va la nasroniyan valakin kana hanifan muslima. Ibrohim alayhissalomni yahudiylar ham talashardi, nasorolar ham talashardi. Yahudiylar Ibrohim alayhissalom yahudiy bo'lgan deyishardi. Nasorolar nasoro bo'lgan, nasroniy dinida bo'lgan deyishardi. Alloh subhanahu va taolo ma kana ibrohimu yahudiyan va la nasroniyan. Ibrohim alayhissalom yahudiy emas edi, nasoro dinida ham emas edi, balki haq yo'lga burilgan dinda edi. U kishi muslim edi deb rad qilib tashlayapti ularning da'volarini. Go'yoki hozirgi johiliyat egalarida ham ko'plari ko'p biror bir millatdan peshvo chiqqan bo'lsa, u o'zbek edi yoki tojik edi deb o'zbeklar o'zbek edi desa, tojiklar tojik millatdagilar tojik edi deyishadi, qirg'iz millatidagilar qirg'iz edi u kishi deb talashishadilar. Bu bir johiliyatni belgisi. Bizi islomda millatchilik yo'q. U islom millati bor xolos, bitta millatni taniydi. Qaysi bir kishi qaysi millatdan mansub bo'lishligiga qaramasdan islomning hukmlarini qabul qilgan bo'lsa, islom millatdan hisoblanadi. Sizlar ularning so'zlariga xitoban aytinglar. Biz Allohga iymon keltirdik deyiladi, deyapti Alloh taolo. O'zimizga tushirilgan Qur'oni azimga iymon keltirdik deyiladi. Va Ibrohim alayhissalomga tushirilgan sahifalarga iymon keltirdik deyiladi. Ismoil alayhissalomga tushirilgan bu sahifalarga iymon keltirdik deyiladi. Ishoq alayhissalom, Yaqub alayhissalom va asbotlarga tushirilgan sahifalarga iymon keltirdik deyiladi. Va ma utiya Musa va Isa, Musa alayhissalomga berilgan Tavrotga iymon keltirdik deylar. Iso alayhissalomga tushirilgan Injilga iymon keltirdik deylar. Va tarbiyat kunandalari tarafidan payg'ambarlarga berilgan, nozil qilingan hamma osmoniy kitoblarga iymon keltirdik deylar. Biz ularning o'rtalarini sizlarga o'xshagan judo qilmaymiz deylar. Ya'ni bittalarga iymon keltirib boshqalarga kofir bo'lmaymiz deylar. Yahudiylar faqat Musa alayhissalomga iymon keltirdi deyishardi. U kishini ham o'tib ketganlardan keyin. Nasorolar bo'lsa Iso alayhissalomgagina iymon keltiramiz deyishardi. Ana mu'minlar bo'lsa payg'ambarlarning hammalarini bir safda ko'rishadilar. Ularning bittalariga kofir bo'lishlik mutlaq kufr deb e'tiqod qilishadilar. Payg'ambarlarga musulmonlar hammalarini judo qilmagan holatda iymon keltirishadilar.
va shu payg'ambarlarga tushirilgan hamma kitoblarga iymon keltirishadilar. Bu narsa islomcha tasavvur qanday bo'lishligini yaqqol ko'rsatib beradiki, avvaldan tortib to Muhammad alayhissalomgacha bo'lgan payg'ambarlarni barhaq deb e'tiqod qilamiz va ularga tushirilgan kitoblarning hammasini Alloh subhanahu va taolo tomonidan tushirilgan deb e'tiqod qilamiz. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. Agar ular sizler iman keltirgenge okşagen, sizler iman keltirgenge okşagen iman keltirişse, hidayetlenişipti. Ular hem doğru yolda buluşipti. Agar baş tartışsa, ular bilin ki sizge adavat kılıp, sizge karama karşı iş kılışlıktayken. Ular agar sizlar iymon keltirganga o'xshagan iymon keltirishmasa, ya'ni Qur'oni azimga iymon keltirishmagan bo'lsa, sizga qarama-qarshi ish qilishlikni maqsad qilishyapti ekan. Ularning adovat va qarama-qarshiligidan tashvishlanmang. Fasayakfikahumulloh. Alloh sizga yaqin kelajakda kifoya qiladi. Va huvas-sami'ul alim. Alloh ularning dillarida bekitayotgan makrlarni eshitib turuvchi va ularning nayranglarini, yomonliklarini bilib turuvchi zotdir mana. Mana bu oyat Alloh subhanahu va taolo tomonidan kelgan haqiqatga mustahkam iymon keltirgan har bir kishilar uchun zarurdir bilishliklariki, agar ular Alloh subhanahu va taolo tomonidan kelgan haqqa iymon keltirishgan bo'lsa, boshqalar ularga qarshi bo'lishib turgan bo'lsa, ular bular bilan kelishmovchilikdan boshqa narsani maqsad qilishmayapti ekan va haqiqatga iymon keltirgan mu'min kishi ulardan tashvish qilmasligini Alloh subhanahu va taolo bayon qilyaptiki, Alloh yaqin kelajakda shunday haqiqiy mu'minlarga kifoya qiladi deyapti. Alloh u dushmanlarning makrini eshitib, dillarida bekitib turgan bu makrlarni eshitib turuvchi va ularning nayranglarini bilib turuvchi zotdir mana. Sibghatalloh va man ahsanu minallohi sibgha va nahnu lahu abidun. Alloh subhanahu va taolo mu'minlarni iymon bo'yog'i bilan bo'yadi. Xuddi libos ustidagi bo'yoq qanchalik libosga ziynat bag'ishlasa, jasad deb hisoblangan kiyimdagi turgan iymon ana shunday jasadga ziynat beradi. Iymon bo'lmagan jasad hech qanday rangni o'ziga olmagan bir libos misolidadir. Alloh subhanahu va taolo mu'minlarni shunday deyishlikka xitob qilyaptiki, biz yashayotgan iymon Allohni dini deylar. Allohni bo'yog'i bu, iymon bo'yog'i, din bo'yog'i. Alloh bizlarni shu bo'yoq bilan bo'yadi deylar. Go'yonki libosda turgan bo'yoq qanchalik ziynatlik bo'lib turgan bo'lsa, insonlarning jasadida turgan bo'yoq, iymon bo'yog'i ana shunday ziynatlidir. Buning demak, shun bilan birga din insonning zohirida ham ko'rinishligi kerak ekan. Uning jasadida, uning harakatlarida iymonning ta'siri ko'ringan bo'lmoqligi kerak. Va man ahsanu minallohi sibghah deb xitob qilinglar. Allohdan ko'ra bo'yog'i go'zal bo'lgan zot bormi deylar. Din bo'yog'idaqa chiroyli bo'yoq bormi dunyoda? Yo'q albatta mana. Va nahnu lahu abidun. Biz Allohni o'zigagina ibodat qiluvchilarmiz deb xitob qilinglar ularga. Haqiqatan ham Alloh subhanahu va taolo mu'minlarga bergan bu din iymon bo'yog'idagi bo'yoq hech qanday yo'q. Ana bu bo'yog'ni yo'qotgan odamlarga nazar tashlansa, butun olamdagi fasod, buzg'unchilik mana shu bo'yoq bilan ziynatlanmaganlikdan kelib chiqyapti birodarlar mana. Alloh subhanahu va taolo hammamizni din bo'yog'i bilan o'zlarimizni Alloh subhanahu va taolo bo'yagan bo'lsin. Shu din ziynati bilan ziynatlanishlikka Alloh subhanahu va taolo hammamizni
nasib qilsin. Alloh taolo bizlarga ham to'g'ri yo'ldan. Bismillahir rohmanir rohim. Qur'oni Karimdan navbatdagi darsimizni davom ettiramiz. Ahli kitoblar musulmonlarga noto'g'ri bir da'volarni qilishib, biz Allohni o'g'illarimiz, Allohni suyumlilarimiz deb hatto shunday da'volarni ham aytishardi. Do'zax o'ti bizga ma'lum kunlargina ta'sir qiladi deb mana bunday da'volarni ham aytishardi. Alloh subhanahu va taolo Muhammad alayhissalomga farmon berib أستعيذ بالله قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أيتين أي محمد عليه السلام أهل كتاب لرجاء بزلر بلن الله حق دا مناظرة مجادلة قلسزلر ما da'vo qilibki, biz Allohni o'g'illarimiz deb, suyumlilarimiz deb bizlar bilan mujodala qilasizlarmi deng. Vaholanki Alloh bizlarning va hamda sizlarning tarbiyat kunandamiz u. Alloh hammaning tarbiyat kunandasi, oxiratdagi jannatni o'zingizlarga cheklab biz bilan Allohni haqqida mujodala qilasizlarmi deng. Valana a'maluna va lakum a'malukum. Bizlarning qilgan amallarimizning mukofoti yaxshi bo'lsa ham, yomon bo'lsa ham bizlarga o'zimizga xos. Sizlarning ham qilgan amallaringiz yaxshi bo'lsa yaxshi jazosi, yomon bo'lsa yomon jazosi sizlarga o'zingizlarga xos. Bir kishi qilgan gunohga ikkinchi bir kishi o'zini mas'uliyatini o'tagandan keyin javob bermaydi. Va nahnu lahu muxlisun, biz Allohgagina xolis ibodat qiluvchilarmiz. Am taquluna inna Ibrohima va Ismoila va Ishoqa va Yaquba va al-asbata kanu hudan aw nasara? Yo sizlar İbrahim, İsmail, İshak, Yaqub alayhimussalomlar va ularning avlodlari asbotlar hammasi yahudi bo'lgan yo nasoro bo'lgan deysizlarmi? Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ma kana Ibrohimu yahudiyyan va la nasroniyyan valakin kana hanifan muslima. Ibrohim alayhissalom yahudi yo nasoro bo'lgan emas. Alloh subhanahu va taolo tarafidan jo'natilgan islom dinida millatchilik yo'q. Ibrohim alayhissalom Allohning hukmiga bo'ysunuvchi muslim bo'lgan. Botil dinlarini tashlab haq dinga buriluvchi zot bo'lgan. Sizlar Allohning shahodatini nima uchun qabul qilmaysizlar? Qul a antum a'lamu amillah. Sizlar biluvchiroqmi yo Allohmi? وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللّٰهِ Allah'tan Allah'ın huzurunda şimdi güvahlığını bekleyen adamdan köre zalimrak kim? Tevrat, İncil'de Allah Subhanehu ve Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen beşaret vergen bulsa, bu beşaretini ahli kitablar hammesi bilgen bulsa, bu guvohlikni bekitgan odamdan ko'ra zolimroq kim? Haqni bilib turib, buni bekitgan odamdan zolimroq odam yo'q ana. Sizlar bunchalik gunoh, jinoyatlarni qilganingizlarga dunyoda bir jazo ko'rmayotganligingizlarga Allohni o'zingizlar qilayotgan amaldan g'ofil deb o'ylamanglar. Alloh sizlar qilayotgan narsadan g'ofil emas. Dunyoda sizlarning qilayotgan amallaringizga jazo bermayotganligiga g'ofil deb o'ylamanglar. Bu bir inson dunyoda gunoh qilsa, osiy bo'layotgan bo'lsa, jazosini ko'rmayotgan bo'lsa,
bir tarafdan Alloh subhanahu va taolo uning tavba qilib olsin deb qo'yib berganligi bo'lsa, ikkinchi tarafdan dunyoda qilayotgan zararini ko'rmasligi faqat oxiratga qolayotganligini belgisi hamdir. Mana hadislarda borki, agar bir banda Allohga osiy bo'lgan sari Alloh tarafidan bunga ne'mat ko'payotgan bo'lsa, bas bilsinki, hech qanday Allohni e'tiboridan tushib qolganligini belgisi faqat azobi oxiratga qolayotganligini belgisi deilgan. Agar banda osiy bo'lsa, biror bir xato qilgan bo'lsa, uni zararini dunyoda ko'rayotgan bo'lsa, bu dunyodagi ko'rayotgan zararlari unga kafforat bo'layotganligidir. Ko'p odam o'ylaydiki, ko'p gunohlarni qilayotganda zararini ko'rmasligi bilan, hatto iymon sifatiga ega bo'lib qolgandan keyin ham Alloh ko'rmayaptimikin degan e'tiqodga borib qoladi. Alloh g'ofil emas bandalarining qilayotgan fe'lidan. Lekin ularni tavba qilishliklari uchun imkoniyat bilan qo'yib beradi. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat va lakum ma kasabtum va la tusaluna amma kanu ya'malun. Mana o'tgan ummatlar jamoasi. O'tgan ummatlar payg'ambarlar jamoasi mana shunday o'zlarining mas'uliyatlarini o'tashib o'tishdilar. Laha ma kasabat, o'tgan ummatlarning qilgan ishlari agar yaxshi ishlar qilgan bo'lsa, manfaati o'zlariga. Va lakum ma kasabtum, sizlar ham o'tgan yaxshi ummatlarga ergashib, ularning tarixlaridan ibratlanib, osiy bo'lganlarda Alloh tarafidan kelgan azoblarni fikrlab, o'zingizlarni o'nglab, yaxshi amallar qilgan bo'lsanglar, sizlarning qilgan amalinglarning manfaati, mukofoti o'zingizlarga xosdir. Va la tusaluna amma kanu ya'malun. Odamlar o'rtasida da'vatni yetkazuvchi kishilar o'zlarining da'vatlarini yetkazganlardan keyin odamlar qilgan ma'siyatlarga javob berishmaydilar. Ya'ni sizlar so'ralmaysizlar, bu noto'g'ri amal qilgan kishilarning amalidan so'ralmaysizlar mas'uliyatni o'taganingizdan keyin. Astaydu billah, mana yuqorida oyatlarda va la tusalu an ashabil jahim, do'zaxlar haqida siz mas'ul bo'lmaysiz degan oyatlarni mana tafsir qildik. Mana bu ahli kitoblarning Qur'oni Karimni Surah Baqarada xususan nihoyatda ko'p zikr qilingan, bularda butun yerdagi siyodat, rahbarlik Allohning hukmlariga osiy bo'lganligi sababli bulardan siyodat, rahbarlikdan mahrum bo'lishib qoldilar. Islom millatiga Qur'oni Karim nihoyatda ko'p ibratlarni ifodalaydi. Alhamdulillahi robbil alamin, mana yuqoridan bir pora tamom bo'ldi. Biz hozirgi oyatlardan shuni tushunishimiz kerakki, islomda millatchilik yo'q. Islomda o'zbek, tojik, qirg'iz, boshqa millatlar degan so'z yo'q. Islomda ikkita millat bor. Islom millati, kufr millati. Agar har qanday kishi, har qanday millatga mansub bo'lgan kishi islomni qabul qilib, islom yo'lini o'ziga din deb tanlab olsa, shu vaqtdan boshlab musulmonlarning aka-ukasi deb hisoblanadi. Qaysi millatga mansub bo'lishligidan qat'i nazar. O'zi arab bo'lsa-yu, ha mana bu yerda biz o'zbek deganda hamma musulmonlarni tushunamiz. Arab bo'lsa hatto islom hukmini qabul qilmagan bo'lsa, o'zi islomning buyruqlarini bajarmasa, buni islom millatidan deyilmaydi, kufr millatidan deyiladi. Islom dini ikkita millatni taniydi. Boshqa millatlarni bilmaydi. Islomdagi hozirgi vaqtdagi odamlar tushunayotgan millatchilik yo'q. Tushunarlimi? Shuni bilib olishimiz kerak. Mana yahudiylar Ibrohim alayhissalomni yahudiy bo'lgan deyishardi. Nasorolar nasoro bo'lgan deyishib tortishardi. Qaysi hozirgi vaqtda ham biror bir xalqlar o'rtasida bir peshvo tarixda o'tgan bo'lsa, hamma millatlar hozirda ham tortishyapti. Lekin unday emas. U hatto mana o'tgan katta allomalarni qaysi millatdanligini
ko'p hozirgi vaqtda olimlar ham ajratishlari qiyin bo'lyapti. Nima uchun? Islomda musulmon bo'lgandan keyin uni millati surishtirilmagan. Musulmon kishi har qanday viloyatning ichida shu o'zi musofir bo'lib kirgan vaqtda ana shu millatlarning ichida aka-uka bo'lganligini his qilib yashagan. Alloh subhanahu va taolo mana shu ahli kitoblarga rad qilib Ibrohim alayhissalom yahudi nasoro bo'lgan emas, u kishi musulmon millatidan bo'lgan deydi. Mana shunday tushunishimiz kerak. Ba'zi har xil shaharlar o'rtasidagi to'qilgan latifalar, bir-birlarini kamsitadigan narsalar, bular hammasi islomga zid bo'lgan, islom ruhidan bahramand bo'lmagan odamlar tarafidan to'qilgan bo'ladi hammasi. Shuning uchun bu narsalar nihoyatda ehtiyot bo'lmoqligimiz kerak. Mana ko'p tafsirlarda aytib o'tdik, Salmon Forsini Fors millatidan ekanligi kamsitilganda Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Salmanu minna ahlal bayt deb 3 marta aytgan ekanlar. Salmon bizni xonadondan degan ekanlar. U vaqtdagi agar shuni shu gapni biz tushunishligimiz uchun hozir Fors millati deganda hamma odamlar musulmonlar tushunadi. U vaqtda eng islomga qarshi bo'lgan toifalar Fors millatidan bo'lgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning maktublarini hamma millat hurmat qilgan, ammo Fors millatining peshvosi podshosi maktublarni yirtib tashlagan birodarlar. Shunday ashaddiy kufrda bo'lgan. Ana shu Fors millatidan chiqqan Salmon Forsini shunday islomni kuchlik bir sahobalardan bo'ldilar. Shu kishini payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'ylab ko'ringlar, ana shu vaqtda Forsni millatidan chiqqan Salmon Forsini bizni xonadondan dedilar, hatto sizlarni bittalaringlarga o'xshaydigan debligina kifoyalanmadilar, bizning xonadondan Salmon deb 3 marta aytdilar. Shuning uchun mana shu ruhni ko'rgandan keyin har bir millat ko'rdiki, islomga kirsa o'zining hech qanday kamsitilmasligini ruhini ko'rdida, islomning o'zini dini deb qabul qilishlikdan ikkilanmasdan qabul qildi. Yer yuzini har bir millatiga nazar tashlang, islomni qabul qilmagan bir millat yo'q ana. Xususan mana biz o'zbeklar o'ylab ko'rsak, hammalari o'zbeklarni yoppasiga musulmon deb o'ylaydi hatto shu darajada. Islom kelgan vaqtda otashparastlik bu yo'llarda bo'lishgan mana birodarlar. Alloh subhanahu va taolo hammamizni ittifoq qilsin, o'rtalarimizdagi adovatlarni ko'tarsin. Alloh subhanahu va taolo islomning asl ruhini tushunishlikka hammamizni muvaffaq qilsin.